Do'stlar raysentrdan eski narsalarni narxlarini tanishtirib o'tamiz. Bolgarkalar 350'den, ulusu 500, preparatı 200 so'm, Bu 200, lobzikla baymundan 350'den, 350. Akkumulятör zaretçe bana 12 yol zaretçe bana Necha so'm? 60 bin so'mdan, 60 ming so'm. Şalke bana 400 bin so'm, 400 ming. Ina bu kulishingizni ayting. Külüşler razı 50 bin so'm, 60 bin so'm, 35. Uni kichikligini qarab Hava, ne, atölyeler 10 bin so'mdan, 10 mingdan. Bu Egarlar gipsilar- 15'ten, Egarlar 15, gipsilar ne? Gipsler 25'ten. 25 ta hammasimi? Hava. Hammasi. Bu telefonda ham sotiladi. Telefon 200 bin so'm. Ishlatib turibmi? Hava işte. Ishlatib turibdi. Udritellarni Udritellar 5, 8 metre 50 bin so'm. 8 metr 50 ming so'm. Hammasi 8 metrmi berdi? Allah sarılar 2 sarımtıllar 50 8 metre, argılar 3 metre, 2 metre, ular 30 bin so'm. Bo'ldi. Ya, do'stlar, bunda sel do'kon to'g'risida yana. Ishga o'tirasizmi постоянный? Ya O'zgaradi, ha? Her pazar gün çıkan bu başı gün. Bo'ldi, bir telefon nomeri aytib bering. 99 025 Aha. 99 025 23 69. Yana qaysi kerak bo'lsa telefonlashsa, manzilni bilib olsangiz bo'ladi. Demak, do'stlar, ikkinchi. So'raylik. Qancha so'm? 1 milyon 300. 1 million 300. Ana ona. 1 milyon. Bu 1 million, bu komplekt 1 milliondan. Yine. Hammasi gelişilar rang. Güzel. Bo'ldi. Kulishlar, yaxshi ishondan ketaveramiz. Yine banar qirqlarang. Kırkılıkla 30'dan başlanıyor yani. 30 dan nechacha? 30 dan 100 gacha bor. Hammasi kelishiladi. Kulishlarni ayting bularni. Gelişler ana 7 so'm, 10 so'm, 30 so'm, 40 so'm var. Bir yondan razmerga qarab ketaveradi. Qarab gelişip berdiler. Ketaveradi. Boltalanang. Katta ekansizda. Ama bu magazin akı. Boltalanang, boltalar. Baltalar ham 100 so'm, 80 so'm har xil. 100 mingga 80 aralig'ida. Ming so'm berib bering. Ovoy, So'm berib Sen qaysi kanaldansan? Maniki Xorazm Xiva. Ha, молодец. Ina bu komplektni ayting, bu kulish komplektni buni. 150. 150 dan. Ana undan so'z neng? Mashina, dam beradi undan so'z. 150 bor, gelişiladi bular yine. Dangrat neng? Dangrat 120. 120 arkasi 130 bular. 120 130. Bu gipsilar neng, gipsilar? Hepsi 25. 25 dan. Yana nima bor? Metrlar ham ayting. Metrler 15 so'mlik var, 20 so'mlik var. 15 20. Uraven neng bu? Osika uraven 75. 75 dan. Bu bunda Yana nima bor? 5 tonna bor, 3 tonna bor. 1,5 tonna. 130, 150. Buchkani aytingmi, buchkani? 50 so'm. 50 so'm bu buchkani. Bu nima, seyfmi bu? Bu seyf o. Buncha so'm. 500 gelişip beradi. 500 dan kelishib beriladi. Bu nega bu? Ya o Ya 65 yaş Rossiyskiy 65 dan zinjirlar 50 so'm. 25 dan 50 gachami? Pilisos ne? Pilisos hammi? Pilisos 250. 250. Ne bu ne? 700 Kotapila. Kotapila 700. Ana bu qo'l nasos ne? Qo'l nasos. Bu 65. 65 dan. Ina bular ne? Bu qaychilar? Qaychilar har xil bor, 75, 180. 75 dan 180 gacha bor. Mana. Ishor o'tirasizmi pastelni? Ava. Pastelni ishor o'tiradilar. Bunda sale magazinina Raycenter eski bozor. Ishor o'tiradilar. Mana qo'q, mana qo'q. Xorazm Xiva. Yo'q. Bu bo'lma gvoz yo'q. Ana. Ana, ayoq Hamma narsani Darshan 90 so'm beradi. kerakli. Bir telefon nomeringizni aytib beringiz. 97'lik 97lik 856 856 02 02 71. 71. Avlikada buralarda. Bo'ldi ina. Telefonlashasiz, qaysi qiziq bo'lsa, bemalol narxini bilib olsangiz bo'ladi do'stlar. Sel do'koni bunda Raycenter eski bozor. Bunda Raycenter eski bozor. Bunda sel do'kon ish o'tibdilar yana. Bemalol kelaverasizlar. Так, yana bir bo'lim. Bu yerda bir yandan ayting, bu kulishdan ayting. Necha so'm bu? 50 ming so'm. 50 ming so'm. Ana bu tikna ishlaymi? Havo ishlab turibdi. Necha so'm bu? 30 ming. 30 ming. Bu kichkina meda kolonkalarni Olam 20 ming so'm. 20 ming so'm bor. Ina qarang shurpro. Ko'prik 280 ming so'm. 280 ming, ikkisidan bir xilmi? Havo ikkisidan bir. Ikkisidan bir xil 280 mingdan. Bular ne? Masteroklar 40 ming so'mdan, 50 ming so'mdan. 40 ming, 50 ming. Cho'kishdan ayting. Cho'kishlar 40 ming so'm, 50 ming so'm, 40 ming so'mdan. 30 dan 50 gacha примерно. Bu nelar ham bormi shurpalar yo Yo'q, quruq batareya? yo'q, zaryadchiklari ular. Zaryadchik bilan batareyalari. Necha so'm bor? 100 ming so'mdan. 100 ming so'm bor. Yana taqib ko'rasiz, o'zingizga qaysi to'g'ri kelsa olaverasiz. Separator ne yana u? U drill u. Drill mi? Havo. Drill necha so'm? 250 ming so'm. Maketa drill original. 250 ming so'm, ay. E bu ne? Lobzik 400 ming so'mdan. Lobzik 400 ming. Yana separator, ay. Bu ikkisi. Perforator ular. Necha so'mdan bular? 250 ming so'm, arkası 500 ming so'm. Yana bu 500, bu 250. Bu ne? Prizalni aparat 400 ming so'm. 400 ming so'm bor. E bular ne? Bu shirka. So'yoqlar zapchasi ular. 100 ming so'mdan. 100 ming so'mdan zapchasi turishi kerak. Bular ne? Temir Qaychalar 50 ming so'm, 30 ming so'm temir tirqadan. 50 ming, 30 ming aralığı. Metrlar Metrli 30 ming so'm, 25 ming so'm. 30 ming so'm, 25 ming so'm. Bu beton kesadonmi bu? Yo'q, taxta kesadan disk. Taxta kesadon 30 ming so'm deymiz uni. 30 ming so'm. Постоянно ishlar o'tirasiz. Havo ishida o'tiramiz. Постоянно Bozor. Bo'ldi. Bunda Raycenter eski bozor, bunda sale magazin. Shura o'tiradilar. Bir telefon nomeri aytib bering. 97lik 97lik 792 792 90 06. 90 06. Ana ham komplektatsiyanikimi? Havo. Uni ham aytib bering. 650 ming so'm. 650 ming so'm. Mana boltalang. Havo. Boltalar belgisi 150 ming so'm, arkası 120 ming so'm. Qaysi qiziq bo'lsa telefon urib narxlarni bilsangizlar bo'ladi do'stlar. Demak, sel magazin, Banda Raycenter eski bozor. Shuda bo'ladi agarlar. Telefonlashaverasiz. Qaysi qiziq bo'lsa. Bilasizmi hammasini o'zingiz? Bo'ldi, ballonlarni ayting bularni. 150 dan chalik bu. 13lik. 13lik. Nexia'niki 150 danmi? 100dan. 100 dan. Bundan Matizniki. Matizniki. 1 million, 1 million. Bu kolonka 1 million bu. Bu 1 million. Toza preparator ne? 750. 750 bir hammasi qo'shib beriladi axir. Havo polniy. Hammasi qo'shib beriladi. Yana bu drill ne? Drill 100 ming so'm. 100 ming so'm. Zangrat Donkrat ham 120. 120 bu stopchikmi bu? Havo Nexia'niki. Nexia stopchik necha so'm? 50 ming so'm. 50 ming so'm. Qalpoqlanay. Befiyan telefon. Vomiki bo'ldi. Iflosligiga qarang. Havo. Постоянно ichida o'tirasizmi? Havo Постоянно ichida o'tirasiz. Bir telefon nomeringizni aytib bering. 99 99 458 458 95 10. 95 10. Mana do'stlar, bunda sale magazin. Ibanda Raycenter eski bozor. Ishoda bo'ladi ekanlar. Qaysi bir qiziq bo'lsa telefon orasida. Davom etamiz. Bo'ldi. Ha, keyin kela bir yandan ketdik. Bu akvariummi bu? Akvaryum Necha so'm? 200 so'm qalin qiyli. Qalin 200 so'm. Shu mashina. Shu mashina Zinger. Zinger. Zinger 600 da tubman qaytib beraman. 600 dan qaytib beriladi. Bu yerda yana nima bor? Sayatlar bor, Sayatlar. tov beriladi u. Aha, ayting. 50 so'mdan sayatlar bular. Tov beriladi batareyasi. 50 dan nechacha bor? Hammasi 50 mi? 50 dan u. 3 50 dan bo'ldi. Qaytib beriladi. Kalkulyator, telefon bularni ham aytib bering. Planshet 200 ishlab turibdi. Ishlab turibdi Havo 200. belgisi Samsung telefon ishlamaydi 50 so'm zapchas. Zapchas 50 ming so'm. Bu, Bu ham so'm? bu 30 so'm. 30 ming so'm. Bu kolonkami? Kolonka bor, Ishlaymi? ishlab turibdi. Kichkina kolonka necha so'm? Telefondan telefon taqsa oladi. Aha, 10 necha so'm? so'mdan 20 so'm ikkisi. 10 so'mdan ikkisi 20 ming so'm. Iron metr ne? Metr 5 ming so'm. Metr 5 ming so'm. Aha, ana u telefonlarni ayting endi. Telefon bu 15, bu 20. Bu göy kanadı acayip bu. Ay bu ne? Bu ishlamaymi? Var mı işiydi? 50 so'm. Yo'q, 50 so'm. var. Aha, ina bu kichkina to'kishlar ne? Kichkina 20'dan çöküşler. 20 dan kulishlar Kelishlar 10 so'mdan 15 so'm 20 so'm. 10 dan 20 ming so'mgacha bor. Ova. Dastalar ne? Dastalar 5 so'm. 5 so'mdan hammasi. Ana preparator bilan drill. Preparator 150 so'm. Çöküşü uraddan aylanmaydi. Çöküşü ishlatib o'tirib lekin. Aha. Drill 100, preparator 150. Ina bu lampa ne chiroq? Lampa 50 so'm. 50 so'mdan. O'tkam 50. Musorobga 100 ishlatilgan mehrtaq musorobga. Bunavi tok ko'paytiradigan. Stabilizator Stabilizator. 80 so'm. 80 so'm. Uchotchik. Uchochik 100 so'm. 3 fazniki. Buna bu. Bu bitek ham ovqat pishiradi, ham uyni qizdiradi. 100 so'mga beraman. 100 so'm. Kamala. Qamalam 300 dan bular. Qaysilar bularmi? Ikkisi 300, ava 600. U toza u. Bu cheklar ey suv tashiydiganmi bu? Yo'q, suv tortib beradi. Ha bu. Tozalik. Baltalar ne? Baltalar 150, qarshisi 350, 73 yilda chiqqan. 150, 250, 73 yillik. Gipsilar ne? Yupsa bu birinchi nuba 50, qolganlar 25 dan 20 dan. 25, 20, bu birinchisi 50 dan. Ina bilan qo'l misrofga. 50 so'm. 50 so'm. 640 bular. Ha, yana nima qoldi? Bular 10 so'mdan. Ina bu metrlar necha so'm bor? Uzun metrlar. Bular yili yo'q o'xshaydi. Yilini qarayapmiz. Soqashi marka 100 so'm, top toza. Marka toza. 100 so'm. 100. 100 ming so'm. Ina bu uzun metrlar ne? 100 metrlar 20 25 dan. 20, 25 dan. Ina bu oltin yo'lchidan tarazimi bu? Ova. Necha so'm bu? 15 so'm. 15 so'm. Batareya qo'shgan. Batareyasi qo'shgan aha. Bu rumkalar ne? Bunkalar 5 dan. 5 dan. Bu selfie mi? Bu ishchimi selfie? Ova, ishlaydi. Necha so'm bu? 20 so'm. 20 so'm. Постоянно ichida o'tirasizlar. Ben bakıyorum o'tiraman. Bir telefon nomeringizni aytib bering. 99 99 706 706 73 23. 73 23 ay. Ish tiplerini ham aytib bering bir. Ne olur? Tiplerini. Sepir 10 so'm. 10 so'm. Yana navqat ketgan bo'lsa, qaysi qiziq bo'lsa telefonlashaverasizlar, telefon nomerini aytdik. Yana unda Sale magazin, Panda Ray Center eski bozor. Shuni o'tiribdi yana. Telefonlashaverasizlar bemalol. Shunday do'stlar, Ray Center eski bozorda videoni yakunlaymiz. 3-4 joydan ko'rsatib o'tdik sizlarga. Qaysi qiziq bo'lsa hammasini nomerini aytdik, mo'ljalni ko'rsatdik. Qaysi qiziq bo'lsa bemalol telefonlashaverasizlar. Hamma sog' salomat bo'linglar.